Zarif Anvar siz ha? Siz shunday. ichimlik suv bo'yicha qilgan murojaatingiz bo'yicha biz mana Pastdarg'om tuman suv ta'minoti xodimlari keldik. Ichimlik suvi bo'yicha hozirgi kunda tumanimizda katta ishlar olib borilyapti. Qarshiobod mahallasini mana shu siz ko'rsatgan manzilda yangi ichimlik suv qurish, inshooti qurish 2023-yilga kiritilgan. Biz taklif berganmiz. Mana shu taklif tasdiqlanib kelgandan sizlarda mana shu ichimlik suv qurilishi boshlanadi. Buni biz siz 2-3 yildan beri murojaat qilyapmiz. Biz har yili 5 yil bo'ldi aka. 5 yildan beri biz taklif kirityapmiz. Endi asosan biz kiritgan taklifni respublika byudjetidan mablag' ajratilib tasdiqlansa, sizlarda qurilish boshlanadi. Biz mana keldik sizning murojaatingiz bo'yicha. Biz imkoniyatimiz darajasida, vakolatimiz darajasida siz bilan uchrashdik Anvarjon. Anvar aka, hozir siz ichimlik suvni qayerdan qilyapsiz? Sherif Erkin akanidan Samarqand viloyati deputati Sherif Erkin aka bular. U odam uyini oldidan o'zi xususiy olgan. Bizlar endi o'zimiz uchun xalqqa qurib berilsin. Shunda men savol bir xachada o'shandan shu akanikidan suvni ko'chaga chiqarib qo'yib, to'g'rimi? Shunday. Shundan ham olyapti hozir xalqlarga. Majbur ular yo'q, shu odam bor olib Tashib keladi. ichib turibsizlar, vaqtida suv bor, to'g'rimi? Shunday. Suv beryaptimi shu? Beryapti, lekin u odamning o'ziniki xususiy. Yo'q, xususiy o'zi Xalqqa qurilib berilaman degan hokim bo ko'radigan bo'lsa, masalan, hokim bo ham masalan tayinlangan ishda murojaatlar qilingan. Erkin aka o'ziniki shaxsiy deb turib aytilgan, lekin biz o'zimizga beriladigan, quriladigan dasturdagi suv inshootini so'rayapmiz. Men uni aytmayapman, lekin shuni vaqtinchalik ichib turibdimi xalq demoqchiman. Ichyapti, ilojimiz qayerdan? Boshqa qayerdan olib kelamiz? U odamniki bo'lmay qolsa, shunday. Shu. Bizlar mana keldik Anvarjon sizni murojaatingiz bo'yicha. Aytdingiz-ku 5 yildan beri ham ancha ko'pdan beri uchrashyapmiz. Hozir bizlar kelganimizga sizning e'tirozingiz yo'qmi bizlar? Yo'q, kelaveringizlar. Meni bu akam o'zim ko'p juda o'rta ko'p kelgan, boshqa boshliqlar bilan ham. Bizlarda shunday viloyatdan ham boshliqlar bilan kelgan. Sizga kelgan. qarangda, o'tgan safar kelganimizda ham viloyatdan ham keldi, masalan, to'g'rimi? Tumandagi ham keldi, hammasi keldi. Sizga 23-da birinchi qator turganini ko'rsatdi. Shunday. To'g'rimi? Ko'rdingizmi? O'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz, to'g'rimi? 23 mana endi kelyapti, aka. Siz bilan to'g'ri tushuning. Lekin yilgani shu gap aytilib kelinganda 5 yil davomidan shu gaplar aytilib kelinyapti. Mana shu yil bo'lar, bu yil bo'ladi deb sizni o'zingiz necha marta kelgansiz aka? To'g'ri. Bizlar taklif beryapmiz-da Anvarjon. Taklifimiz tasdiqlanib, respublika byudjetidan mablag' ajratilsa. Nima 5 yildan beri aka men savolimni hokimga ham berganman, boshqa joyga ham berganman. 5 yildan beri taklif nima uchun kiritilmayapti? Taklif kiritilyapti. Men sizlardan xafa emasman. Men hokim bo'lga talabimni so'rovnoma qilib respublikaga prezidentimizga jo'natib berishlarigacha so'ragan. Mana shuncha jo'natishlar ta'lim berib keldik. Mana 23 ga mana o'zingiz ko'rdingiz, to'g'rimi? Shunday. Ko'rdingiz, ha? 23 ga mana navbat keldi, mana sizga boshlanadi. Birinchi qator turibdi, birinchisi sizdan boshlanadi. Bu gap avval aytilgan aka. Undan avval aytilgan, 5 yil avval aytilgan. Hech kimsa ko'rsatgan yo'q edi-ku, to'g'rimi? Yo'q, menda qog'ozlari turibdi hammasini tasdiqlangan, ular lekin befoyda-da. Aka, mana foydasi bo'ldi-ki, mana bo'lyapti aka, 23 ga tushdi aka, ana shu.